Gagarina ko'chasidan Panlatsenni 2 xonali kvartiramiz birinchi qavatda sotuvga chiqyapti. Bizlar mehmonxonada turibmiz. Mehmonxonamizda chiroyli qilib mana shunaqa uголок qo'yilgan, stol pufiklar qilingan, qo'shimcha balkon ham bor, juda ham kattagina. Birinchi etajga balkon nima kerak desangiz, pol podval qismi ham bor bizlarda Novostroyka domimizda. Balandligi 4 metr bo'lyapti pol podvalni. Mana bu yerda bizlarda oshxona joylashgan. Oshxonamiz ham juda ham chiroyli remont qilingan. Kuxonniy garnitura, gazli plita, vытяжкалар o'rnatilgan. Bundan tashqari rakinasi ham bor. Va mana bu yerda bizlarda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Kattalar yotoqxonasida krovat, shifonyer, tumbuchka, termolar o'rnatilgan. Kvartiramiz Novostroyka g'ishtli domda joylashgan. 50 kvadrat bo'lyapti. Asosiy kirib kelishimiz eshigi prixoja mebel qilingan, shitlari yevromontaj qilingan. Ana endi sanuzulni ko'rsataman do'stlar. Sanuzulimiz ham juda ham chiroyli remont qilingan, umumiy bo'lyapti. Mana shunaqa chiroyligidan sanuzul, kafel, vanna, rakvina, unitazlar o'rnatilgan. Narxini 62 ming deyaptilar. Yana savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar, yana arzonroq qilib olib beramiz. Ko'rishguncha.